Insoniyat o'z ajdodlarining tarixini o'rganish orqali kelajakka poydevor qo'yadi. Bunda birlamchi manbalarni, tarixiy voqealarda bevosita o'zi ishtirok etgan mualliflarning asarlarini topib o'qish va o'rganish maqsadga muvofiqdir. Alauddin Atomalik ibn Bahouddin Muhammad al-Juvayni ana shunday tarixiy voqeliklarga guvoh bo'lgan muarrixlardan biridir. Alloma 1226-yilda Xurosonning Juvayn viloyati Ozodvor qishlog'ida tavallud topgan. Aslida Atomalik bu asl ismi emas. Hatto bizni ayrim olimlarimiz buni o'zbekcha qilib Otamalik deb tuzatishadi. U muayyan bir davr, o'sha Chingizxon davrida ma'lum bir vazifalarda ishlagan va ma'lum bir vaqt Xuroson noibi etib tayinlangan. Ya'ni unga maliklik, podshohlik Chingizxon tomonidan ato etilgan. Yurgan. Shuning uchun ham Atomalik degan nom bilan keladi. Uni otasi ham Muhammad Juvayni degan kishi bo'lgan, bevosita o'sha tarixiy voqealarga aloqador, o'qimishli, ziyoli odam bo'lgan va ko'proq biz uning birodari, akasi Shamsiddin Juvayni haqida ham ma'lumotga ega bo'lamiz. Shamsiddin Juvayni bevosita Atomalik Juvayni bilan barobar ko'p haligi tarixiy asarlar yozishda qatnashgan, tarixiy shaxslar bilan uchrashgan va shu bilan birgalikda u kishi Xurosonda rahbarlik vazifalarida ishlayotganda uning yordamchisi sifatida, maslahatgo'y sifatida akasi yonida bo'lgan. O'zi haqida ma'lumot berganda sohibi divon deb keltiradi. Biz adabiyotshunoslikda sohibi divonni devon sohibi deb e'tirof etamiz, lekin bu joyda sohibi divon deganda Juvayni va Bahouddin Muhammadlar bevosita huquqni bilgan kishilar, saroyda ma'lum bir mansabda o'tirgan kishilarga nisbatan shu jumla ishlatilganligi va uni ota bobolari, ajdodlari va Juvaynini o'zi ham aynan shu unvonga ega ekanligini e'tirof etadi. Juvayniga shuhrat keltirgan Tarix jahongusho asari Markaziy Osiyoning Mo'g'ullar istilosi davrini yorituvchi sanoqli tarixiy manbalardan biri bo'lib, unda Markaziy Osiyo, Eron, Mo'g'uliston va Xitoyning 13-asrdagi ijtimoiy-siyosiy tarixini aks ettirgan. Yurtimizda ulkan allomalar ko'p bo'lgani singari ular yozgan tarixiy, adabiy, san'at asarlari ham minglab topiladi va ular orasida nisbatan qiyin, murakkab davrlarni aks ettirgan alohida asarlar borki, ularni e'tibor bilan o'rganishga to'g'ri keladi. Mana shu ma'noda 12-13-asrlar hayotini nisbatan teran tasvirlagan o'ziga xos asarlardan, tarixiy asarlardan biri Atomalik Juvayniyning Tarixi jahongusho, ya'ni jahongirlik tarixi deb nomlangan kitobidir. Endi asarni agar ko'z oldimizga keltiradigan bo'lsak, o'zi yashagan davr, siz yaxshi bilasiz, 12-13-asrlar ko'proq buni biz Mo'g'ul istilosi davri sifatida bilamiz. Ayni davr haqida o'nlab asarlar bor. Lekin ular ichida tarixchilar alohida 3 asarni ta'kidlab ko'rsatishadi. Ulardan birinchisi o'sha mashhur Rashiddinning o'sha Jomi'ut Tavorih asari, tarixlarning jamlangani. Ham manba sifatida, ham badiiy asarlarning namunalarini majmuasi sifatida bu asarga qarashadi. Ikkinchisi o'zbek xalqiga juda yaxshi tanish bo'lgan Nasaviyning Sirati Jaloliddin Maqburdan asari. Biz buni demak Jaloliddin Manguberdi nomi bilan o'qiymiz. Aslida arab tilida yozilgan bu asar Ozarbayjon olimi, urush qahramoni Ziyo Bunyodov tomonidan rus tiliga tarjima qilingan, keyin esa o'zbek tiliga Kamol Matyog'ov tomonidan tarjima qilingan. Va uchinchi bir yirik asar mana bu haligi chari tarixi jahongusho hisoblanadi. Va qaysi jihatlari bilan bu asar e'tiborimizni tortadi? Avvalo aytish kerakki, sho'ro davridayoq
tarixi jahongusho u qadar boshqa asarlarga nisbatan ko'proq targ'ib qilinmadi. Buni boisi Ato Malik Juvayniy uzoq yillar davomida Chingizxonning devonxona begi müdiri bo'lib ishlagan va bevosita Chingizxonning xizmatida bo'lgan. Shuning uchun ham go'yoki unga ha demak bosqinchi sifatida bir qarash, noto'g'ri yondashuv shakllangan. Shuning uchun ham bu asar nisbatan keyinroq shoralar davrida bizni tilimizda ommalasha boshladi. Demak, bu qo'limizdagi nashr bizda eng oxirgi nashr hisoblanadi. 2015-yilda nashr qilingan. Hamidulla Boltaboyev muharrirligi ostida nashr qildirilgan va bu tarjima asar, bu asar fors tilida yozilgan. Va bu asarda tarixi jahongusho asarini berishdan oldin Qazviniy mashhur shaxshunos olim Qazviniyning muqaddima qismi, ya'ni so'zboshi qismi bilan birga parallel ravishda berilgan. Shu so'zboshi qismida Qazviniy bu asarni tarjima jarayoni va nashr imkoniyatlari haqida ma'lumot berib o'tgan va Qazviniy ma'lumot berishiga qaraganda bu asarni nashr qildirish uchun Qazviniyga Leydinda nashr qildirilgan bu asar nashr qildirish uchun aynan Edvard Braunni taklifi bilan Qazviniyga bu topshiriq berilganligi va bu kitobni nashrni amalga oshirish uni bo'yniga yuklatilganligini aytib, bevosita shu ishga kirishganligini aytadi va so'zboshi qismini keltiradi. Va shuni alohida ta'kidlash kerakki, Qazviniyni bergan so'zboshi qismi bevosita bizga o'sha Juvayniyni hayoti, ijodi va tarixi jahongusho asari va Juvayniy haqidagi arab olimlarining, fors olimlarining fikrlari haqida ma'lumot beradi. Qazviniyni o'zi ham so'zboshi qismida aytadiki, mana shu so'zboshi qismimda asarniga ilova qilingan so'zboshini 3 qismga ajratgan bo'lardim. Dastlabkisi Juvayniyni hayoti, ijodi, uni faoliyati, asarni yaratilish tarixi va bevosita Juvayniy haqidagi olimlarning fikrlari. Va shu joyda ma'lumot beradi. Alohida e'tirof etadiki, Juvayniyning tarixi jahongusho asari tarixda nima uchun qadrli tarixiy faktlarni berish nuqtai nazardan va shu bilan birgalikda bevosita o'sha Chingizxon avlodlari bilan birga yurishlarda yurganligi uchun hatto Qazviniy ma'lumot beradiki, 35 yil davomida mana shu janglarda, yurishlarda u bilan birga yurgan juda ko'p voqealarni o'z ko'zi bilan ko'rganligi va guvoh bo'lgan voqealarni aynan shu asarda keltirganligi haqida ma'lumotni berib o'tadi. Fors tilida yozilgan va 13-chi asrdagi siyosiy ijtimoiy hayot haqida hikoya qiluvchi Jahon Fotihi tarixi asari 3 bobdan iborat bo'lib, unda o'sha davrdagi siyosiy vaziyat, Chingizxon saltanatining vujudga kelishi, uning imkoniyatlari va vayronakorligi, harbiy yurishlar oqibati, Movarounnahr va Xuroson xalqlari hayoti haqida hikoya qilinadi. Asarni birinchi jildda, demak, Mo'g'ullarning davlat tepasiga kelishi, Chingizxonni o'sha xon deb e'lon qilinishi va Chingizxonning taxtga chiqishidan boshlab toki Chig'atoyxon davrigacha bo'lgan voqealar kitobning birinchi jildidan o'rin olgan. Ikkinchi jildda bevosita Xuroson fathi, nafaqat Xuroson va Movarounnahr fathi. Demak, Chingizxon tomonidan biz yaxshi bilamiz Xorazmning fath etilishi, Buxoro yoki bo'lmasam Samarqand, boshqa Markaziy Osiyodagi yirik shaharlarning egallanishi, o'tiror uchun qo'lgan janglar, mana shularni o'z ko'zi bilan ko'rgan yoki birlamchi manbalar orqali o'sha Chingizxon nimalarining harbiy sarkardalarining hisobotlarini ko'rib o'shalar asosida yozgan muallif sifatida biz bilamiz. Va asarning 3-chi qismi endi o'sha Xurosonda keyinroq vujudga kelgan Chingizxondan keyingi davr nazarda tutiladi Ismoiliylar davlati va ularning xususiyatlari haqida gap boradi. Juvayniy bu asarni yozilish tarixi, tarkibiy qismi haqida o'z ma'lumot beradi va tadqiqotchi olimlarimiz ham, Qazviniy ham ma'lumot beradiki, bu asar tartibli bitta davrda yozilmagan.
hattoki 3-2 qismlarni birinchi yozib, birinchi qismini keyin yozgan degan xulosani berishadi. Hattoki ichidagi bo'limlarni ham, kichik sarlavha qismlarini ham bu ma'lum bir tizim asosida emas, bevosita o'zi ko'rgan, guvohi bo'lgan paytlarni yozib-yozib ketib, keyin birlashtirgan bo'lsa kerak degan xulosani berishadi. Sababi o'sha paytda Mangu Xoqonni vafot etganligi voqealari o'zi aslida 2-3 jildlarda berilishi kerak bo'lgan o'rinlarda 1 jildni ma'lum bir qismlarida Mangu Xoqonni ruhlar poklari uchun degan izohlari keltirilishi ham ayni bu asardagi har bitta bo'limni alohida-alohida turli davrlarda yozilganligini ko'rsatadi. Va lekin xulosa aniqki, bu asar 1260 yilda yozib tugallangan. Jahon Fotihi tarixi sodda tilda bayon etilgan. Atomalik Juvayniy asarining mavzu va materiallari, nomlanishi hamda tarixiy obyekti haqida ham qimmatli ma'lumotlarni keltiradi. Bilasizmi, biz shu paytgacha juda ko'p tarixiy asarlarni bilsak, juda ko'p tarixiy asarlarga murojaat qilsak, aksariyat tarixiy asarlarni o'zini yaratilish prinsiplari bo'ladi. Xususan, shu paytgacha yaratilgan tarixiy asarlarda, deylik, Navoiyni tarixi mulk ajamlari o'sha odam atodan tortib, to o'zini davrigacha bo'lgan tarixni aks ettiradigan bo'lsa, yoki maylida qaysidir yo'nalishda bo'lsa ham, avliyolar haqidagi, masalan, Qissas Rabg'uziyda ham odam atodan boshlangan tarix aks ettirilgan bo'lsa ham, ularning hammasida o'zini tarixiylik prinsipi bo'ladi. Abulg'ozi Bahodirxonni Shajaray Turk, Shajaray Tarokmani ham o'ziga xos uslubi, o'ziga xos yo'nalishi bor. Bizda imkoniyat paydo bo'ladiki, bevosita mana shu Shajaray Turk, Shajaray Tarokma asarlari va bevosita mana shu Juvayniyni tarixi jahon qushoni solishtirish imkoniyati. Tarixi jahon qushi haqida gapirganda biz Chingizxon haqida, Xorazm shohlar haqida va Mo'g'ul hukmdorlari haqida ularni insoniy fazilatlaridan tortib to taxtda hukm surgan voqeliklargacha bo'lgan jarayonni bilib olish imkoniyatiga egamiz. Bu asar o'zi aslida san'atli nasr yo'lda yozilgan deyiladi adabiyotshunoslikda. Ya'ni garchi nasrda yozilgan bo'lsa ham, unda adabiyotga oid, poetikaga oid unsurlar ko'zga tashlanadi. Ya'ni unda arab tilidagi she'rlar, fors tilidagi she'rlar, oyatlar, hadis shariflardan keltirilgan namunalar bevosita bu shunchaki nasriy asar emas, san'atli nasr ekanligini bizga yorqin namoyon qilib beradi. Xususan bu asarni agar tasniflaydigan bo'lsak, bu asarda Juvayniy birinchidan tarixiylik prinsipi asosida va shu bilan birgalikda badiiylik asosida asarni yaratishga harakat qilgan, ya'ni unda tarixiy voqeliklar haqiqat bilan parallel ravishda adabiy parchalar, badiiy parchalar ham o'rin olganki, bu bevosita bu manba ham tarixga oid manba, ham adabiyotshunoslikka oid manba sifatida e'tiborga molik sanaladi. Jahon Fotihi tarixi tarjima asar bo'lganligi uchun undagi voqealar bayoni va uning o'zbek tilidagi ifodasiga alohida e'tibor qaratilgan. Turkcha tarjimada aniq ifodasini topmagan o'rinlar forscha matn asosida tartibga solingan. Bu asarni demak, o'zbek kitobxonlariga yetkazishda bir qator olimlarimiz faol ishtirok etgan, xuddi shu ma'noda o'sha ayni turk tilidan tarjima qilgan Rahimjon domlani bir alohida men ta'kidlagim keladi va yana qator bizni tarixchi olimlarimiz bu haqda tadqiqotlar yaratgan Sharqshunoslik institutida. Mana bular orqali bizni qo'limizda ushbu aytishimiz kerakki, tarixi jahon gusho asari demak asarining o'zbek tilidagi 1-2 jildlari demak vujudga keldi. Bu Mumtoz so'z nashriyotida nashr bo'ldi va bu asarning yuzaga chiqishi, nashr bo'lishi bilan nimalar oydinlashdi? Avvalo aytishimiz kerakki, biz hamma kitoblarimizda ham o'rganib qolganmiz o'sha Chingizxon nimasiga qarab qaraganda bir tomonlama, albatta u bosqinchi bo'lgan yovuz, uni yovuzliklarini butun tarix biladi. Lekin shu bilan birgalikda bu fotihlik qay darajada amalga oshirilgan? U oson emas yarim dunyoni egallash. Shunday bo'lgandan keyin uni juda katta harbiy taktikasi bor edi.
strategiyasi bor edi. Juda katta sarkarda edi. Hatto hozirgi kunga qadar ham Chingizxonni, Amir Temurni harbiy sarkardalik faoliyati harbiy akademiyalarda jiddiy o'rganiladi. Mana shu nuqtai nazardan demak qarashimiz ham kerak bo'ladi. Undan keyin ba'zi voqealarning sababini, xususan o'sha Xorazmga kelish sababi, Xorazmga qilgan qahshatqich hujumi, o'tiror uchun janglar masallari va bevosita biz yaxshi bilamiz o'sha mo'g'ullarga qarshi chiqqan bizni qahramonlarimiz o'sha Najmiddin Kubroday ulug' bir zot qo'liga qilich olib demak chiqishi voqealari demak bejiz emas. Tarix jahongusho, ya'ni jahon fotihi tarixi asarida o'sha davr voqealari aks etgan turli hikoyatlar keltirilganki, ular bugungi kungacha o'z ahamiyatini yo'qotgan emas. Qazviniy keltiradiki, Sa'di Sheroziy va Bahouddin Muhammadlar bevosita o'zaro aloqador bo'lgan shaxslar bo'lganligi va ular bilan bog'liq ikkita hikoyatni keltiradi, lekin bu hikoyatlarni keltirayotganda o'zi izoh beradi. Bular haqiqatdan uzoq bo'lsa kerak, mubolag'a bo'lsa kerak deb ilmiy asoslashga harakat qiladi, tarixiy faktlar bilan izohlashga harakat qiladi-yu, lekin har holda bu hikoyat ayni Bahouddin Muhammad ham, Juvayniyni ham buyuk shaxslar bilan muloqotda bo'lganligi va adolatli shaxslar ekanligi, ma'rifatparvar inson ekanliklaridan dalolat beradi. Shundan bir hikoyatida masalan, o'sha 500 dinor berib yuborganligi va 500 dinorni hammasi Sadiyga yetib bormaganligi va Sadiy buni bilib qolib, xat tarzda yozib Bahouddin Muhammadga sani bergan dinoringni har birta dinordan umringa shuncha miqdor qo'shilsin deb 350 dinor qo'shilsin deydi. Demakki, o'rtada turgan odam 150 dinorni olib qo'yganligini bilib shu maktubni jo'natadi va shunda Bahouddin Muhammad ham o'rtadagi odam dinordan olib qo'yganligini ma'lumotini oladi. Undan tashqari yana bir hikoyat keltiriladiki, Sa'diy kelayotgan paytda aynan Bahouddin Muhammad va Juvayniylarning oldiga kelayotgan paytida, bular karvonda ketayotgan paytida Sa'diy kelayotganini ko'rib, nimadan karvondan tushib, yer o'pib Sa'diyni kutib olganliklari haqida. Bu orqali Sa'diyni qanaqa ular oldida hurmati balandligi va bevosita Sa'diyni ham ularni hurmat qilib, ularni huzuriga kelayotganlik voqealarini keltiradi. Mayli bularda qanchalik haqiqat bor yoki yo'q, chunki muallif o'zi Qazviniyni o'zi aytgan bu narsani mubolag'a bo'lsa kerak deb, lekin har holda shunday tarixiy shaxslar bilan, shunday ijodkorlar bilan bir davrda yashab muloqotda bo'lganligini ko'rsatadi. Jahon fotihi tarixi asari nafaqat tarixiy, balki adabiy 13-asr tazkira navisligiga oid manba sifatida umrboqiy qarashlar ilgari surilgan g'oyalar jam bo'lgan asar sifatida ham qadrlidir. O'sha dastlabki nimada aytadiki, iqtidorsizlarni beli yostiqqa tekkan kundan boshlab iqtidorlilarning beli sinadi deydi. E'tibor bering. Mana shu nuqtai nazar bilan yondashadi. Demak, har bir sohada ham xuddi ijod masallarini yoritganda ham yuzlab ijodkorlarni tilga oladi va ular ichida eng faollari o'sha Xorazm shoirlari, boshqalar bo'ladi. Mana bunday bir fikr bilan aytadi. Va kitobini agar e'tibor bergan bo'lsak, 2-jildini juda bir muhtasham so'zlar bilan tugatadi. Agar izin bersanglar, men ana shuni bir o'qib bermoqchiman, chunki kitobni mohiyati mana shu baytlarda ko'rinadi. Bu baytlarni bevosita demak tarixchi sifatida emas, ijodkor sifatida Atomalik Juvayniy yozib qoldirgan ekanligini unutmang. She'rni keltiradi, men mazmunini keltiraman, farsiy she'rni. Shunday yashaginki, o'rganingdan keyin tashvishlardan qutulasan. Va shunday yashamaginki, sen o'rganingdan qutulganlar sevinib yashamasin keyin. Tushunyapsizmi? Demak, shunday demak yashash, albatta bu dunyoni tashvishlaridan forig' bo'lishlikni o'zi bir alohida. Lekin shu bilan birgalikda insondan qoldiradigan nom
insondan keyin o'sha birovlarga tashvish orttirib o'lmagin degan bir fikr. Mana bu ikki bayt asarni boshidagi boya men keltirgan bayt bilan oxirgi baytlar bir-biriga mantiqan bog'langanligini biz alohida men ta'kidlagim keladi. Endi men masalalarga ko'proq adabiyotshunos ko'z nuqtai nazardan qarayman. Shuning uchun ham mana masalan bizga mashhur forsigo'y adib Adib Sobir Termiziyning hayoti qirralari ko'pi noma'lum edi. Ayni mana shu kitobda biz bilamiz Adib Sobir Termiziy o'sha qaysidir bir munosabat bilan Xorazmda bo'ladi va Xorazmda demak nima bo'lganini, vafot bo'lganini, halok bo'lganini yoki bo'lmasam Xorazm qatli munosabati bilan mashhur alloma va shoir Rashididdin Vatvat haqida gapiradi. Saljuqli sultoni Sulton Sanjar Xorazmga yaqinlashar ekan, o'zini dabdabasi boshqasini ko'rsatish, boshqa qilish uchun o'sha Hazorasi yaqinida bir nima qiladi. She'riy maktub yozib, Xorazm shohi Muhammad Xorazm shohga yuboradi. Va unda shunday aytilgan ediki, Hazorasi so'z o'yini qiladi, ming asp, ming ot degani. Men tez kunlarda borib ming otni minib chiqib ketaman Xorazmdan deydi. Unga javoban bo'lsa Rashididdin Vatvat albatta shohni yonida turgan edi-da shoir. U aytadiki, agar niyating yaxshi bo'lsa Hazorasga kel, lekin sen nima bilan keladigan bo'lsang, bu yerdan ming ot emas, bir haliga xachirga eshakka minib ham chiqib keta olmaysan degan javob bo'ladi. Bu Sulton Sanjarni qahrini keltiradi va keyin Xorazmni zabt etgandan keyin birinchi bo'lib Rashididdinni Vatvat degani bu yovvoyi qaldirg'och degani taxallus olganda u o'zi Xurosonlik bo'lgan Xorazm adabiy muhitida shu yashagani uchun Turkiyoy muhitda shunday taxallusni olgan. Ana shuni qatl qildirmoqchi bo'ladi. Qiziq, hattoki uni zindonband qiladi. Qatl qilmoqchi bo'lganda bu gapni mana bu Ato Malik Juvayniyni akasi Shamsiddin demak keltiradi-da, u Sulton Sanjarga aytadi. O'zi bu Vatvat degani kichkinagina bir qushcha bo'lsa, siz uni 70 bo'lakka bo'lganingiz bilan hech narsa qolmaydi. Yaxshisi uni dorga osib qo'ya qoling deganda, bu hozir javoblikdan tan bergan Sulton Sanjar unga jon bag'ishlaydi va uni o'limidan nima qiladi. Shunga o'xshagan adabiyot bilan bog'liq juda bir g'alati xabarlar keladi bu yerda. Odatda tarixiy asarlar eng muhim sanalar, joylar va shaxslar nomlari bilan to'lib toshadi. Bu ba'zan o'quvchini zeriktirishi ham mumkin. Ammo Jahon Fotihi tarixi asari Juvayniyning nihoyatda ulkan adabiy estetik tafakkur sohibi ekanligidan ham darak beradi. Masalan, muqaddima qismida keltiradiki, inson aql va naql bilan idrok etishi mumkin bo'lgan ikkita narsa bor deydi. Bittasi payg'ambar mo'jizasi deydi, ikkinchisi so'z deydi. So'zning imkoniyati shunchalik kengki deydi, so'z orqali har qanday mushkulotni yechish imkoniyati borligi haqida gapiradi va yana ma'lumot beradi ilm haqida va muqaddima qismining deyarli aksariyat qismi mana shu ilmni targ'iboti ilmsizlik jaholatga yetib qilish mumkin degan tasavvurlarni beradiki, ilm tufayli olim fuzalolar tufayli mamlakat yana ham yashnab yashnashi mumkinligini alohida e'tirof etadi. Muqaddimadan so'ng Allohga hamd keltirgandan so'ng Chingizxonni saltanat tepasiga kelgunga qadar mo'g'ullarning ahvoli qanaqa edi degan savol qo'yadi. Va bu asarni boshida Chingizxon kelgunga qadar mo'g'ullarning ahvoli qanday edi? Ularda ilm fan qanday edi? Ularda madaniyat qanday edi degan savollarni beradi-da va shu savollarga so'ng javob izlaydi. Chingizxonni yangi qaror qabul qilgan farmoyishlari, qarorlarini
izohlaydi. Ya'ni Chingizxon saltanatga kelgandan keyin mo'g'ullar davrida qanaqa muhit shakllandi. Mo'g'ullarni olib keladida, demak, Chingizxon davrigacha ilm-fandan uzoq edi. Xususan tatorlar haqida gapiradi, tatorlarni ularni dehqonchilik qiladigan yeri ham yo'q edi deydi. Ular shunchalik kambag'al ediki deydi, kiyadigan kiyimi it eshaklarni eti edi, hatto shularni yer edi deydi, sut ichar edi deydi, qishda yeydigan mevasi deydi, cho'lda o'sadigan pista edi deydi. Chunki qishda boshqa narsa o'smaydi deydi. Shu pistalarni yeb kun kechirardi deydi. Yozuvni bilmasdi deydi. Uyg'ur yozuvini o'rgatdik deydi. Uyg'ur yozuvini o'rgangandan keyin Chingizxon o'zini mamlakatni boshqarish uchun qonun farmonlar asosidagi o'sha buyuk yaso qonunini aynan shu yozuvda yozdirganligi va amaliyotga joriy qilganligi haqida ma'lumotlarni beradi. Va urf-odatlar haqida ma'lumot beradi. Tarix uchun juda qiziqarli va o'ziga xos ma'lumotlarni beradi. Chingizxon o'zini farzandlari uchun shunaqa nasihat qilar ekanki, ya'ni chiroyli liboslar, jimjimador liboslarni kiyishga farzandlarga ruxsat bermagan ekan, hattoki jimjimador unvonlar va laqablar qo'yishiga ham ruxsat berishmagan ekan. Ularga bu kamchilik sanalgan ekan. Ularga Chingizxon bunga ruxsat bermaganligi haqida ma'lumotlar keltiriladi. Xulosa o'rnida aytish mumkinki, mazkur asar 13-asr Movarounnahr va Xuroson xalqlari hayoti haqida ma'lumot beruvchi manba sifatida qadrlidir. Asarni yanada kengroq o'rganish orqali Chingizxon faoliyatiga oid eng achchiq haqiqatlarni bilish imkoniyatiga ega bo'lamiz.